Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan 10-sinf fizika fanidan o'tilgan mavzularni takrorlash. 1-bob, 2-bob va 3-bobda o'tilgan mavzular bilan yana bir bor tanishib chiqamiz. 1-bobda biz quyidagi mavzularni o'tgan edik. Ya'ni mexanik harakat turlari, jismlarning vertikal harakati, aylana bo'ylab notekis harakat, aylanma va ilgarlama harakatlarini o'zaro uzatish, gorizontal otilgan jism harakati, gorizontga qiyo otilgan jism harakati kabi mavzularni biz 1-bobda o'tgan edik. Xo'p. Mexanik harakat turlari. Mexanik harakat deb jism harakat davomida boshqa jismlarga nisbatan vaziyatining o'zgarishiga mexanik harakat deyilar edi. Mana shu moddiy nuqtaning harakat turlari quyidagi turlarga ajraladi: ilgarlanma, aylanma va tebranma harakatlarga. Xo'p, jismlarning vertikal harakati. Jismlarning vertikal harakati deganda biz biror bir jism qo'limizda ushlab turib, so'ng uni qo'yib yuborsak, jism tortish kuchi natijasida to'g'ri yer sirti tomon harakatlanadi. Jismning bunday harakati pastga vertikal harakat deyiladi. Demak, erkin tushish tezlanish bilan yer markazi tomon harakatlanadigan har qanday jismga vertikal harakat deb atashimiz mumkin bo'ladi. Jism vertikal harakatlanganda unga bitta yoki bir nechta kuchlar ta'sir qilishi mumkin. Misol uchun og'irlik kuchi, havoning qarshilik kuchi, arxmet kuchi ta'sir qiladi. Jismning yuqoriga tik vertikal harakatida masalani soddalashtirish maqsadida havoning qarshilik kuchi va arxmet kuchlari hisobga olinmaydi. Aylana bo'ylab notekis harakat. Aylana bo'ylab harakatlanayotgan jismning burchak tezligi vaqt davomida o'zgarib turadigan harakatga o'zgaruvchan aylanma harakat deyiladi. Demak, biz aylanma tekis harakat bilan 7-sinfda tanishganmiz. Aylanma tekis harakat bo'lishi uchun ixtiyoriy teng vaqtlar oralig'ida teng yoylarni bosib o'tish kerak edi. Bu joyda biz, ya'ni 10-sinfda 1-bobida aylana bo'ylab notekis harakatni o'rgandik. Aylana bo'ylab notekis harakat qilishi uchun vaqt birligi ichida uning burchak tezligi o'zgarib turish kerak bo'ladi. Va shunday harakatni biz o'zgaruvchan aylanma harakat deb nomlaymiz. Aylanma va ilgarlanma harakatlarini o'zaro uzatish. Aylanma va ilgarlanma harakatlarini uzatishning 3 ta turi mavjud. Birinchisi friksion usulda harakatni uzatish, ikkinchisi harakatni tasma orqali uzatish, uchinchisi harakatni tishli g'ildiraklar orqali uzatish. Xo'p, aylanma harakatni uzatishda friksion usulda harakatni uzatishga to'xtaladigan bo'lsak, bu joyda aylanuvchi g'ildiraklar bir-biriga ma'lum bir kuch yordamida siqib qo'yilgan holatda harakat bir-biriga uzatiladi. Bu harakatlanayotgan g'ildiraklarning chiziqli tezliklari o'zaro teng bo'ladi. Harakatni tasmali orqali uzatish. Harakatni biron bir tasma orqali birinchi g'ildirakdagi harakatni ikkinchi g'ildirakka uzatadigan bo'lsak, tasma orqali uzatiladi. Bu harakatni tasma orqali uzatish deb ataladi. Bu harakatda ham g'ildiraklarning chiziqli tezliklari o'zaro teng bo'ladi. Harakatni tishli g'ildirak orqali uzatish, ya'ni tishli g'ildiraklar orqali harakatni bir joydan ikkinchi joyga uzatish. Demak, bu joyda quyidagi fizik qonuniyat bajariladi. Demak, ularning birinchi g'ildirakning burchak tezligi ko'paytmasi, ya'ni birinchi g'ildirakdagi tishlar sonining ko'paytmasiga ikkinchi g'ildirakdagi tishlar sonini ikkinchi g'ildirakning burchak tezligi ko'paytmasi o'zaro bir-biriga teng bo'ladi. Yoki buni quyidagicha yozish mumkin bo'ladi. Birinchi g'ildirakning chastotasi va tishlar sonining ko'paytmasi ikkinchi g'ildirakning chastotasi va tishlar soni ko'paytmasiga teng bo'ladi.
Çünkü bunu davrlar boyunca yazışımız da mümkün bo'ladi. Demek katta T bu joyda o'sha g'ildiraklarning aylanish davri hisoblanadi. Birinchi g'ildirakning tishlar sonini birinchi g'ildirakning davriga nisbati, ikkinchi g'ildirakning tishlar sonini ikkinchi g'ildirakning davriga nisbati o'zaro teng bo'ladi. Demek bu harakatni tishli g'ildiraklar orqali uzatishda yoziladigan fizik qonuniyatlar. Garizontal otilgan jism harakati. Biron bir jismni qandaydir balandlikdan garizontal yo'nalishda qandaydir boshlang'ich tezlik bilan garizontal yo'nalishda ulaqtiradigan bo'lsak, u binodan ma'lum bir uzoqlikka borib tushadi. Demak, binodan qandaydir s masofaga borib tushadi. Agar biz o'sha jismni ulaqtirmasdan turib erkin tashlab yuboradigan bo'lsak, bu erkin tushish tezlanish, ya'ni jismning vertikal harakati bo'ladi. Agar binomizni balandligini 80 metr deb qoladigan bo'lsak, 80 metr balandlikdan jismni erkin qo'yib yuboradigan bo'lsak, u yerga 4 sekundda tushadi. Endi shu toshni biz o'sha garizontal balandlikdan garizontal yo'nalishda qandaydir boshlang'ich tezlik bilan otadigan bo'lsak, u binodan qandaydir masofaga borib tushadi. Lekin erkin tushganda 4 sekundda tushgan bo'lsa, garizontal yo'nalishda ulaqtirganda ham u yerga 4 sekundda tushadi. Demak, bu o'sha jismlarning garizontal harakati hisoblanadi. Demak, garizontal otilgan jismni, ya'ni o'sha balandligini topmoqchi bo'lsak, h barobar jt kvadrat taqsim 2 formula orqali ifodalanadi. J bu joyda erkin tushish tezlanishi hisoblanadi, t esa tushish vaqti. Shu orqali biz uni qanday balandlikdan garizontal yo'nalishda otilganligini topishimiz mumkin bo'ladi. Bu esa tushish vaqti. Demak, bu formuladan tushish vaqti formulasini hisoblashimiz mumkin bo'ladi. T barobar ildiz osti 2h taqsim j formula orqali ifodalanadi. Demak, uni binodan qanday uzoqlikka borib tushganligini topmoqchi bo'lsak, tushish vaqtini uni otilish tezligi, ya'ni boshlang'ich tezligiga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Yoki S barobar V ko'paytirilgan ildiz osti 2h taqsim J formula orqali minoradan qanday uzoqlikda tushish masofasini topishimiz mumkin bo'ladi. Garizontga qiya otilgan jism harakati. Demak, biron bir jismni endi biz garizontga qandaydir alfa burchak ostida qandaydir boshlang'ich tezlik bilan uloqtiradigan bo'lsak, bu garizontga qiya otilgan jism harakati deb ataladi. Va shu uloqtirilgan jism qandaydir l uzoqlikka borib tushadi va harakat davomida h balandlikka ko'tariladi. Demak, biz bularni quyidagi formulalar orqali ifodalashimiz mumkin bo'ladi. Alfa bu garizont bilan jism uloqtirilish nuqtasi orasidagi burchak hisoblanadi. Demak, uni boshlang'ich tezlik bilan uloqtirilyapti. Demak, uni qanday uzoqlikka borib tushish masofasi L ni topishimiz uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. L barobar V0 kvadrat sinus 2 alfa taqsim J formuladan. Va u qanday balandlikka ko'tarilgan harakat davomida. Demak, uni biz quyidagi formula orqali ifodalaymiz. H barobar V0 kvadrat ko'paytirilgan sinus kvadrat alfa taqsim 2J formuladan. Va bu o'sha uloqtirilgan jism garizontga qandaydir burchak ostida uloqtirilgan jism mana bu nuqtaga kelib tushguncha havoda uchadi. Demak, uni uchish vaqtini topishimiz uchun esa biz quyidagi formula orqali ifodalaymiz. T barobar 2 V0 sinus alfa taqsim J formuladan. Demak, bu joyda jism ikkita harakatda ishtirok etadi, ya'ni y o'qi bo'yicha va x o'qi bo'yicha. Y va x o'qlaridagi tezliklarni tashkil etuvchilari quyidagi formula orqali ifodalanadi. Demak, tezlikni x o'qi bo'yicha proyeksiyasi v0 ko'paytirilgan kosinus alfa orqali ifodalanadi. Y o'qi bo'yicha esa y barobar v0 sinus alfa minus jt formula orqali ularning tezlikni garizontal va vertikal tashkil etuvchilarini topishimiz mumkin. Biz 10-sinfda 2-bobda, ya'ni dinamika bo'lim bilan tanishganmiz. Dinamika bo'limida biz, ya'ni 2-bobda quyidagi mavzular bilan tanishganmiz.
dinamika qonunlari, Galileyning nisbiylik prinsipi, gravitatsion maydonda harakat, jism og'irligining harakat turiga bog'liqligi, jism bir nechta kuch ta'sirida harakati kabi mavzular bilan 2-bobda tanishganmiz. Demak, shu mavzularni yana bir bor takrorlab o'tamiz. Xo'p, dinamika qonunlari jismlarning kuch ta'sirida harakatini mexanikaning dinamika bo'limi o'rganiladi. Dinamika yunoncha so'zdan olingan bo'lib, kuchga oid degan ma'noni anglatadi. Dinamikaning asosiy qonunlari 3ta bo'lib, ular harakat qonunlari deyiladi. İngiliz olimi Isaac Newton kashf qilgan harakat qonunlari 1687-yilda nashr etilgan. Bu qonunlar uning sharafiga Newton qonunlari deb ataladi. Newton qonunlari insoniyatning ko'p asrlik tajriba natijalarini umumlashtirish yo'li bilan vujudga kelgan. Demak, biz makro olamda jismlarning harakatlarini mana shu harakat qonunlari deb ataluvchi Newton qonunlari orqali tushuntirib beramiz. 2-chi mavzuyimiz bu Galileyning nisbiylik prinsipi edi. Ya'ni 2-chi bobda o'tilishi kerak bo'lgan, ya'ni o'tilgan Galileyning nisbiylik prinsipi mavzusi. Tinch holatda turgan yoki nisbatan to'g'ri chiziqli tekis harakatlanayotgan sanoq sistemasi, ya'ni sanoq sistemalari inersial sanoq sistemalar deyiladi. Inersial sanoq sistemalarda Newton qonunlari da bajariladigan qonunlar sanoq sistemalarini biz inersial sanoq sistemalar deb ataymiz. Barcha inersial sanoq sistemalarida hamma mexanik jarayonlar bir xil kechadi. Newton qonunlari o'rinli bo'lmagan sanoq sistemalarini biz noinersial sanoq sistemalari deymiz. Xo'p, gravitatsion maydonda harakat. Demak, gravitatsion maydonda harakatni tushunish uchun quyidagi tajribaga e'tibor qaratamiz. Misol uchun, qandaydir jismni yer sirtidan boshlang'ich tezlik, birinchi V0 boshlang'ich, V01 boshlang'ich tezlik bilan uloqtiradigan bo'lsak, qandaydir masofaga borib tushadi. Agarda biz uni yanada kattaroq tezlik bilan uloqtiradigan bo'lsak, u yanada uzoqroq masofaga borib tushadi. Uni tezligini yanada oshiradigan bo'lsak, u yanada uzoqroq masofaga borib tushadi. Agar uni tezligini qandaydir V1 tezlikka yetkizsak, ya'ni sekundiga 8 km tezlikka yetkazadigan bo'lsak, u endi yer sirtiga qaytib tushmasdan yer atrofida ma'lum bir orbita bo'ylab harakatlanib qoladi. Bu harakatlanib qolishi uchun zarur bo'lgan tezlikni biz birinchi kosmik tezlik deb ataymiz. Demak, yer sirtida turgan har qanday jismga birinchi kosmik tezlik beriladigan bo'lsa, u yerga qaytib tushmasdan yer atrofida ma'lum bir orbita bo'ylab harakatlanib qoladi. Lekin yerni tark etmaydi. Yerni tortish kuchini yengib keta olmaydi va yer atrofida ma'lum bir orbita bo'ylab harakatlanib qoladi. Demak, o'sha yer ta'sirida, ya'ni tortish kuchi ta'sirida jismlarning harakatlanishi gravitatsion maydonda harakatlanish deb ataladi. Misol uchun yerdan ma'lum bir balandlikda, ya'ni yerdan 400 km balandlikda kosmik stansiyalarning harakatlanishi. Ular ma'lum bir orbita bo'ylab yer atrofida harakatlanadi. U yerga qulab tushmayotganligi va yerdan uzoqlashib ketmayotganligiga sabab u gravitatsion maydonda harakatlanishi. Demak, mana bu o'sha kosmik stansiyalarimiz gravitatsion maydonda harakatlanishga yaqqol misol bo'la oladi. Undan tashqari, o'sha quyosh atrofida planetalarning harakatlanishi, bular ham gravitatsion maydonda harakatlanishga misol bo'la oladi. Demak, bu joyda har keltirilgan misollarimizda markazdan qochma kuch va tortish kuchlari o'zaro teng bo'lganligi uchun ular aylanma harakatni vujudga keltirib chiqaradi. Shu tariqa ular gravitatsion maydonda harakatlanadi. Jism og'irligining harakat turiga bog'liqligi. Jism og'irligi tayanchga yoki osmaga ta'sir qiladigan kuchni biz jism og'irligi deb ataymiz. Jism og'irligi jism tekis harakat qilganda uning jism og'irligi o'zgarmaydi yoki tinch turganda uning og'irligi o'zgarmaydi. Agar jism tayanch bilan yoki osma bilan birgalikda harakatlanganda ularning og'irliklari o'zgaradi. Demak, jism
pastga qandaydir a tezlanish bilan harakatlanish natijasida uning og'irligi m ga kamayib ketishi vaznsizlik holati deb ataladi va uni quyidagi formula orqali ifodalaymiz. P barobar m qavsida g minus a formula orqali ifodalaymiz. U qachon mutlaq vaznsiz holatda bo'ladi? Mutlaq vaznsiz holatda bo'lishi uchun jism erkin tushish tezlanishida harakatlanish kerak bo'ladi. Ya'ni pastga harakatlanayotgan jismning tezlanishi, jismning tezlanishi a g'ga teng bo'lib qolish kerak. G'dan a'ni ayiradigan bo'lsa, ya'ni bir xil sondan bir xil sonni ayiradigan bo'lsak, ayirma 0 ga teng bo'ladi. 0 ni m ga ko'paytirsak, natija m kelib chiqadi. Demak, bu joyda jismlar mutlaq vaznsiz holatda bo'lishi uchun uning tezlanishi erkin tushish tezlanishiga teng bo'lib, ya'ni taqriban 10 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'p, jism og'irligining harakat turiga bog'liqligi endi yuklama. Yuklama bu jism og'irligi yuqoriga a tezlanish bilan harakatlanishi natijasida m ga ortib ketishi. Ya'ni bu yuklama deb ataladi. Buni biz quyidagi formula orqali ifodalaymiz. P barobar m qavsida g plus a. Demak, buni og'irligini ortib ketishi, ya'ni yuklama deb ataladi. Misol uchun buni quyidagicha ko'rishimiz mumkin. 60 kilogrammli bola lift polini 600 newton bilan bosayapti. Agar lift yuqoriga 2 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakatlanadigan bo'lsa, uni og'irligi 120 newtonga ortadi. Natijada endi 60 kilogrammli bola lift polini 720 newton kuch bilan bosadi. Demak, mana shu jism og'irligi 120 newtonga ortib ketishi, ya'ni bu joyda yuklama deb ataladi. Jismlarning bir nechta kuch ta'sirida harakati. Xo'p, jismlarning bir nechta kuch ta'sirida harakatini o'rganadigan bo'lsak, jism qiya tekislikda yoki gorizontal tekislikda turibdi deb qaraydigan bo'lsak, gorizontal tekislikda turgan m massali jismga og'irlik kuchi ta'sir qiladi. Harakatlanishga keltirish uchun unga F kuch ta'sir qo'yadigan bo'lsak, uning harakatiga qarshilik qiluvchi ishqalanish kuchi vujudga keladi. Demak, mana shu jismga bir nechta kuchlar ta'sir qiladi. Ana shu bir nechta kuchlar ta'sirida jism ma'lum bir tarafga harakatlanadi. Ana shu harakatga keltiruvchi kuch ularning natijaviy kuchi yoki bo'lmasa teng ta'sir etuvchi kuchi deb ataladi. Bunda teng ta'sir etuvchi kuch tushunchasidan foydalaniladi. Teng ta'sir etuvchi kuch deyilganda jismga qo'yilgan barcha kuchlarning geometrik yig'indisi, ya'ni natijaviy kuch tushuniladi. Qadrli o'quvchilar, bugungi takrorlash mavzusi yuzasidan quyidagi topshiriqlar uyga vazifa sifatida beriladi. Birinchi bob yuzasidan test savollari uyga vazifa sifatida beriladi. Bu kitobimizda 24-chi va 25-chi betlarda joylashgan. Ikkinchi bob yuzasidan test savollari uyga vazifa sifatida beriladi. Bu darsligimizda 44-chi va 45-chi betlarda joylashgan. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.